kloqkas. Men bugungi video selektorda ishtirok etib, yana bir bor shu ustozlarga, murabbiylarga bo'lgan ehtirom, o'tkazib ko'rsatilgan e'tibor va iliq gaplardan nihoyatda faxrlandim va ushbu kasbni egallaganimdan nihoyatda g'ururlanib, chiroyli bir yaxshi kayfiyatda o'zimga xulosa oldim. Men o'qituvchi murabbiylar kuni bayrami bilan barcha yurtdoshlarimizni, yurtimizdagi o'qituvchi ustozlarni, qolaversa tumanimiz ziyolilarini qizg'in muborakbod etaman. Men 40 yil davomida shu maktabgacha ta'lim sohasida faoliyat ko'rsataman. Menga ayniqsa mana shu 4 yil davomida maktabgacha ta'lim sohasida bo'layotgan o'zgarishlar nihoyatda quvontirdi. Hozirgi kunda maktabgacha ta'lim sohasiga berilayotgan kadrlarga, bolalarning ta'lim tarbiyasiga muassasalarni qaytadan qurib, qaytadan ta'mirlash ishlarida olib borishlarida men behad xursandman. Men maktabgacha ta'lim sohasida shunaqa yangi chiroyli o'zgarishlar bo'lishidan minnatdorman. Men shu sohada tanlab ishlar ekanman. Ustozlarim marhum Faya Kashafovna, Alloh rahmat qilgan bo'lsin. Ustozlarim Xatija Yo'ldashova va Malikaxon Ahmedovalarga men chuqur minnatdorchilik bildiraman. Mana shu ta'lim sohasida 40 yildan ortiq faoliyat ko'rsatdim. Men albatta bu kasbni tanlaganimdan hech qachon afsuslanmayman. Ana ish boshlaganimdan keyin ustozlarim menga bo'lgan ishonchi, menga bo'lgan hurmati natijasida yirik turli lavozimlarga taklif qilishdi. Albatta bu ishlarda baholi qudrat, o'zim bilimim, tajribamdan kelib chiqib bajar kerakdi. Ana shu ishlagan davrimda ning eng qizg'in paytlardan biri 2001-2012 yillarda Uch tuman xalq ta'lim bo'lim mudir bo'lib ish faoliyatimni deyarli davom ettirish to'g'ri keldi. Bu davrlar o'ziga xos bir ham mashaqqatli ham sharafli yillar edi. Ana shu paytlarda umummilliy davlat dasturi qabul qilinishi, maktablarni deylik moddiy bazasini mustahkamlanishi boshlangan yillar edi. Ana shu davrlarga meni faoliyatim ham to'g'ri kelgani, men bundan hech qachon afsuslanmayman. Shu tumanimizga deylik ta'lim sohasini rivojlantirishga qo'shgan hissam uchun albatta doim faxrlanaman. Mana keyingi yillarda ta'limga bo'layotgan e'tibor cheksiz desak mubolag'a bo'lmaydi. Har tomonlama prezidentimiz tomonidan ta'limni deylik moddiy bazani rivojlantirish, kadrlarga bo'lgan e'tibor, o'quvchi yoshlarga bo'lgan e'tibor, iqtidorli, ayniqsa iqtidorli o'quvchilarni tanlash va ular bilan ishlashga katta e'tibor berilmoqda. Biz ishlagan paytlarda biror bir muammoni hal qilish uchun turli idoralarga, turli tashkilotlarga borib hal qilish juda qiyin. Bugungi kunda havas bilan qarash mumkin. Mana maktablarimizni qarang. Bir-biridan go'zal, yangi qurilishlar, qo'shimcha deylik inshootlar, deylik u yerga bo'layotgan jihozlar, bu o'qituvchilarga yaratilayotgan sharoitlar. Yana qolaversa, agar ishlayotgan o'qituvchi bugun muvaffaqiyatga erishsa, agar iqtidorli o'quvchi yaxshi yutuqlarga erishsa, albatta uni davlatimiz tomonidan rag'batlantirilyapti, unga amaliy yordam berilyapti. Yana qolaversa, men mana shu kasb tanlaganimdan faxrlanaman. Bizni deylik oilamizda 25dan ortiq o'qituvchilar sohasi deylik mavjud. Mana bu farzandlarimiz ham bizni deylik shu havas qilib barcha farzandlarim shu o'qituvchilik kasbini tanlab bugun el yurtga xizmat qilib kelishmoqda. Mana bugun video selektor orqali O'zbekiston Respublikasi prezidenti tomonidan, davlat rahbariyati tomonidan o'qituvchilarga sha'niga aytilgan gapni odam o'ziga sig'dira olmaydi. Katta rahmat. Bugungi kunda o'qituvchilar, men ham shu fursatdan foydalanib tumanimiz o'qituvchilarini, viloyatdagi o'qituvchilarini barchasini kasb bayram bilan chin dildan tabriklayman. Ularga sog'lik, salomatlik, ishlarda muvaffaqiyat tilayman. Dunyoda kasblar ko'p. Bu kasblarning ichidan eng ardoqlisi muallim deb o'ylayman. Kichikligimdan shu kasbni tanlaganman. Shu maktabni bitirgandan keyin O'sh mamlakatdagi universitetidagi biologiya fakultetini bitirib, O'zbekistonga kelin bo'lib kelgandan boshlab 88 yili shu ayilimizda qirg'iz maktab ochildi. O'sha maktabda birinchi muallim bo'lib ishladim. O'sha yillardan beri mana 32 yil o'tibdir. Muallimlik kasb eng ardoqli, kerak bo'lsa, bardiq o'sha dunyo yuzidagi odamlarning bardig'i
meyli kuruvchi bo'lsin, meyli vrach bo'lsin, meyli hakim bo'lsin, meyli prezident bo'lsin, bularning barligi teng o'sha maktabdan bilim olishgan. Maktabni yaxshi bitirib, baldarimiz ertangi O'zbekistonimizning kelajagini yaxshiroq qilib qo'lga olishib, O'zbekistonning kelajagini yaxshi qursin deb o'ylaymiz. Jalpi O'zbekistonlik muallimlarni bugungi 1-oktyabr o'qituvchi va murabbiylar kuni bilan chin yuragimdan qutlayman. Sizlarga chin den sog'lik, uzun umr, ishlaringizda iyiliklarni qalayman.